Assalomu alaykum aziz obunachilar, yana bir bor mana bugun Samarqand viloyati Nurobod tumani Nurbuloq shaharchamizdan somonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bir qator yontoq so'ragan akalarimiz ham bor edi, kommentariyada yozgan. Hozir narxlarni birin-ketin yoritib o'tamiz. Bugun 2-fevral, haftaning juma kuni. Xudo xolasa hozir narxlar bilan tanishib o'tamiz. 2-fevralda tug'ilgan aka-uka opa-singillarimizni chin dildan tabriklab qo'yamiz. Video syomkalarni boshladik. Hurmatli yurtdoshlar, yontoqdan boshlaymiz. Mana maydasi, oldidan ko'rsatamiz, danli. Nam bo'lmagan, yaxshi holatda turibdi. Qancha deyapsizlar buni? Qancha deyapsiz? 3 million deyapsiz. 3 million ha? Kam bor ha? Balonda yanchilgan. Aha, balonda yanchilgan ekan. Telefon nomeri aytib qo'ying. 90lik. 101 6400 telefonga nomerlarga aloqa qilsangiz bo'ladi. Qancha deyapsiz video pers? 30. 30 ming dana. Bozor nech puldan so'rayapti? 30. Aha. Nech puldan berasiz ko'proq olsa? Nimaga yozib yapsam? Aziz obunachilar, narxi 30 mingdan bu olingan ekan o'zi, sotilgan. Hozir boshqalarni ham ko'rsatamiz. Lalimi pirslardan ham ko'rsatamiz. 27 bo'lyapti. 27 ming dana. Joyda 25 ta. Joyda 25 ta. Ha, joyda 25 dan, bu yerda 27 dan sotilyapti. Ko'proq olsa qanchadan? 25 farqi. 25. Dastavkalar bor-a? Bor, dastavka. Samonni ko'rsin. Qayda samon? Telefon nomeri aytmas. Bu yerda aytadi. 94lik. 94lik. 479. 479. 0427 nomerlarga aloqa qilsangiz bo'ladi. Lalimi samonni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mayda ekan. Buni 2 million deyapti, kam bor ekan. Boyagi aytgan nomerga aloqa qilsangiz bo'ladi. Mana hurmatli obunachilar, yana yontoq maydasidan ko'rsatamiz. Danni. Oldidan ko'rsatib qo'yamiz danni. 3,5 million deyapti. O'tgan hafta Nurobodga borganimizda yontoq yo'q edi maydasi. O'zimiz Norbuloqda yontoq chiqqan ekan, 3,5 million deyapti. Aka telefon nomerini aytib qo'yasiz. 90lik. 239 17 29 telefon raqamiga aloqa qilsangiz kelishtirib beradi. Qancha deyapsiz buni aka? 30 mingdan ha? Ko'proq olsa qanchadan qilib berasiz? 29 mingdan. Mana ham ko'p ekan. Mashinaki ha bu? Telefon nomerini aytib qo'yasiz. Aytib qo'yaman. 97lik. 85 0805 ha. Azobunachilar, kimga kerak bo'lsa telefon nomerini aytdik. Ha, telefon orqali bog'lanib kelsangiz bo'ladi. Qancha deyapsiz buni? 18. 18 dan so'lasam ekan. 18 mingdan. Qayerdiki? Nurobod. Nurobodnikiga. Telefon nomerini aytasiz. 94. 94lik. 471. 471. 01. 01. 27. Kelishtirib berasiz ha ko'proq olsa. Kelishtiramiz, dastavkalar. Dastavkalar bor, kelishtirib beramiz deyapti. Mana obunachilar, g'uzapayani qovurchog'idan so'raganlar, obunachilar mana ko'rsatib o'tamiz. So'ragan akalarimiz uchun chigitlari bilan bor ekan. Telefon nomerlari bilan ham ko'rsatib qo'yamiz. Qancha deyapsiz uni? Shu atrofga 1 million so'm bo'lish. Mana shu atrofga 1 million so'm deyilyapti. Boshqa joylarga ham kelishtirib berasiz. Telefon nomerlarni ko'rsatib qo'yapmiz. Mana kimga kerak bo'lsa telefon orqali bog'lanib kelsangiz bo'ladi. Mana hurmatli obunachilar, boricha ko'rsatib o'tdik, telefon nomerlarini ham aytib o'tdik. Kimga kerak bo'lsa telefon orqali chiqsangiz kelishtirib ham beradi. Xudo xolasa dastavkalar bor. Manzil Samarqand viloyat Nurobod tumani Nurbuloq shaharchasi. Yana bir bor aytib o'tyapmiz, 2-fevral haftaning muborak juma kuni. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, bizni qo'llashda davom etingizlar.